Nega yana yuraging siqildi? Nimani yo'qotding o'zi? Jim turibsan. Lekin ichingda nimadir seni chaqiryapti. Eslaysanmi o'sha joyni? Qadamlaring yengil edi. Duo qilganingda yuraging titrardi. Ko'zlaring esa o'z o'zidan yoshga to'lardi. Sen o'sha yerda boshqacha eding. Sokin, toza, haqiqiy. Nega qaytgach o'zingni yo'qotganday bo'lding? Bilasanmi bu nima? Bu oddiy sog'inch emas. Bu ichingdagi asl holating.